Assalomu alaykum. Efirda Fakt va fikr ko'rsatuvining maxsus 10-chi soni va men Bobomurod Abdullayev. Oxirgi paytlarda islom dinining va musulmonlarning dushmani davlat xavfsizlik xizmati yugurdagi dindan yiroq dini ulamo Abror Muxtor Yolg'oniyning ko'rmuritlari Fakt va fikrning YouTube'dagi kanalida qo'yilgan ko'rsatuvlarimning ostida haqorat va tahdidga to'la sharhlar qoldira boshlashdi. Xuddi shu ishni ular Facebook'dagi shaxsiy sahifamdagi postlarimning ostida ham qilishmoqda. DXHga qarashli soxta dindorlar qoldirgan ana shu sharhlar ichida musulmonchilik odob va normalarga zid eng og'ir haqoratlardan tashqari o'ldirish bilan tahdidlar ham bor. Ba'zilar menga Bobomurod aka, bunday sharhlarni o'chirib tashlang, trollarga minbar bermang. Ularning haqoratlarini o'qish og'ir deyishmoqda. Shunga qaramasdan men bu sharhlarni ataylab o'chirmayapman, chunki bu sharhlarni yozgan trollar haqida ma'lumot to'plab boryapman. Shu yil 1-fevraldan boshlab e'lon qilgan barcha video ko'rsatuvlarim va qo'ygan postlarim ostida jami 70 dan ortiq troll 100 dan ziyod haqoratli va tahdidli sharh qoldirgan. Bunday sharhlarni o'rganib, men ularning mualliflari, ya'ni trollarning o'zlari, elektron pochta manzillari, telefon nomerlari, akkaunt tafsilotlari, IP adreslari haqida ma'lumotlarni to'plab boryapman. Masalan, so'nggi kunlarda Facebook sahifasida menga qarshi faollik ko'rsatayotgan Buxorolik troll Davron Hoji Qurbonov asalarichilik bilan shug'ullanar ekan. Buxorolik hamkasblarim uning telefon nomerlari va yashash manzillarini ham topib berishdi. Bu ma'lumotlarni nega to'playapman? Inshaalloh shunday kun keladiki, mana shu trollar qilgan haqoratlari va tahdidlariga qonun bo'yicha birma-bir javob berishadi. Bu sharhlarni kimlarning ko'rsatmalari bilan yozganlariga ham iqror bo'lishadi. Men o'zimga qarshi qasddan qilingan biron bir yomonlikni hech qachon kechirmaganman va bundan keyin ham kechirmayman. Yovuz kimsalardan qasos olmagunimcha tinchimayman. Men yomonlarga Alloh kifoya deb qarg'anib qasos olmay ketaveradigan qo'rqoq erkaklardan emasman. Men yovuzning yomonligini hech qachon unutma va hech qachon jazosiz qoldirma degan naqlga amal qilaman. Bundan 4 yil oldin meni qiynoqqa solgan MXX jallodlaridan boshlab, hozirda meni haqorat qilayotgan Abror Muxtor Yolg'oniy va uning ko'rmurid trollari bir kun kelib inshaalloh o'z qilmishlariga javob berishadi va javob olishadi. 2000-yil yildan beri to'ldirib borilayotgan qora ro'yxatim bor. Unga nafaqat menga, balki umuman har bir haqqoy vatandoshimizga qarshi davomli tuhmat, haqorat va tahdid qilgan haromlar kirgan. Oxirgi kunlarda ro'yxatdagilarning soni keskin oshdi, yana 55 kishiga ko'paydi. Muttahamlarning bu dunyoda olishi lozim bo'lgan jazosini kechiktirib yoki u dunyoga qoldirib bo'lmaydi. Bugun yolg'onchi va zolim DXHga xizmat qilayotgan har bir kazzob va iflos kimsa albatta lustratsiya qilinishi, ya'ni jazolanishi kerak. Ana shu iflos idora bir kuni inshaalloh batamom yopiladi va farroshigacha qamaladi. Chunki bu idoraning farroshlari ham zulmga xizmat qilishyapti. Ular odamlarga tuhmat uyushtiradigan, begunoh odamlarni qiynoqqa soladigan jallodlarning o'pkasi changdan to'lmasin deb idoraning kabinetlarini changlardan tozalashadi. Bu ham zulmga xizmatning, jinoyatchilarga sherikchilikning bir turidir. Shu sababdan din dushmani DXHning yugurdaklari hamda dindan yiroq diniy ulamo Abror Muxtor Yolg'oniyning ko'rmurid trollari YouTube'dagi ko'rsatuvlarim va Facebook'dagi postlarimning ostidagi sharhlar sizlar uchun ochiq. Bemalol haqorat va tahdid qilaveringlar. Menga qasos olinishi lozim bo'lgan kishilar sonining oshgani kerak. Inshaalloh bir kuni kelib Allohning izni bilan hammangiz tiz cho'kasizlar. Faktlarni o'rganing va fikr qiling.